har xil idoralar bor-da endi, nomi ulug'lari ham bor. O'ylamaysiz-da u yerda bunaqa 200lamachilar ishlaydi, lekin bor ekanda shu. Mana juda ham ko'nglim qolib ketdi. Misol uchun juda ham hurmat qiladiganim mana musulmonlar dini idorasi. Shu yerda shunaqa odamlar ishlar ekan 200lamachi. Men hayron qoldim. Yoqamni ushladim men. Bo'lgan gapni bo'lmagan, bo'lmagan gapni bo'lgan deb guvohlik beryapti endi. Keyin zapslari qo'yib bergandan keyin uni yolg'onlari oshkor bo'ldi. Yana qarab turib, "Sanlar munofiq ekansan, yashincha zaps qilyapsan" dedi. "A baraka topkur, o'zingni yolg'on berayotgan guvohliging uchun sen munofiq emasmisan? Men tavba qildim, agar shu yerda shunday odamlar bo'lsa, biz qayerga kimga ishonamiz bo'lmasa?" Men u idorani shaniga yomon gapirmoqchi emasman, lekin afsuski men shunaqa 200lamachi asl munofiqlar ham borligini shunaqa joyda ko'rdimki, tavba yoqamni ushladim. Men qo'rqib ketdim to'g'risi. Bu qanaqa jamiyat bu, tushunmay qoldim. Bugun yana bir yigitimiz chiqib internetda o'zining dardini aytib qoldi. Umra, hajni monopoliyasi haqida, umraga borishdagi, o'sha hajga borishdagi o'sha to'siqlar, boshqa byurokratiya, korrupsiya ishlari haqida gapirib berdi ochiq. Faqat yig'lash kerak bunga. Bir vaqtlar o'sha yig'la Turkiston degan she'ri bo'lardi. Yig'la, yig'la Turkiston, yig'la Turkiston, ruhsiz tanlar uyg'onsin, yig'la Turkiston degan. O'sha she'r aktual bo'lib qoldi. Yig'lash kerak ahvolimizga. Nima deymiz? Yig'la deymiz endi boshqa. Chunki xalq ko'rib turibdi. Odamlar ko'rib turibdi. Lekin qonunni qo'llovchilar xalqqa xizmat qilish kerak bo'lganlar xalqni ustiga chiqib olib, kalaka qilib, ustidan nima bo'lsa mag'zo ag'darib, o'zi qulog'i tinch, bemalol yashash yo'lida yuribdi. Bunga yig'lash kerak faqat. Xalqqa xizmat qilish kelgan, oddiy aytganda, xalqni xizmatkorlari aslida xo'jayin bo'lib, xalqni xizmatchi qilib ishlatyapti. To'g'rimi? Ustidan kulib yotibmiz.